Qurilishlar avjida, hozir buzilishlar avjida. Ko'rib turganlaringdek hozir xumdonlar buzilyapti. Assalomu alaykum qadrli obunachilar. 2026-yil 16-iyul. Ko'rib turganlaringdek ish jarayonlari ketyapti, pishgan g'ishtlar chiqyapti. Bu xumdonimiz yurib turibdi. Ikkinchisi, xudo xohlasa katta qilib solinishga tayyorgarlik. Hozir mana pag'izchigimiz buzyapti. G'ishtlarimiz standart holatda 6 12 25. Narxlari o'ta arzon narxlarda qo'yganmiz. 720 so'mdan qilib qo'ydik. Sariq tuproqda chiqariladigan sho'rlamasi darajasi yuqori bo'lgan Bag'dod pishgan g'ishlari. Sanoqlarga uqalanmasligiga garantiyalari bor. Nima deyapti bu ranglari qadrdonlar. Qizili o'ta kam, xudo xohlasa. Mana hozir taklar jarayonlar ketyapti, bu tarafda xom chiqarilyapti. Mana. Ishlarimiz. Musofirda yurgan akalarimiz bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa eng arzon narxlarda yetkazib beramiz bu qishga tayyorgarlik fond jarayonlari.